8 700 000. Mana. Qochar, sirlarini ochar. Rostdan da. Bir o'g'illik variant, xushroy. 8 million 700. Nasib etsin, izi ko'paysin. Mana. Baqaday. Baqqandan foyda bor. Baqish kerak. Qaysi? Xorazm bo'ylab kanalimizda yosh unozirlarni tushiramiz. Qisir mollarni. Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum deyman. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari. Xudo xolasa Xorazm bo'ylabda yosh unozirlarni ko'ramiz deganlar qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib tashlaymiz и подписаться ni bosib qo'yamiz. Bir yandan yosh unozir olamonda birga qisir mol olamonda yurtdoshlar uchun har bozor tushiraman iloji boricha. Sizlar поддержка da tursangizlar bo'ldi. Megabayt nerdan ketmaydi. Xudo xolasa ko'rib boraverasizlar. Mana. Necha so'm ekan bu unozirlar? Necha so'm aytdi usta uni? Dim budjetnisining. 8,5, 7,5. 8,5, 7,5 nechalik bular? 2 oylik. 2 oylik. Bozor so'radimi? So'radi. Nechaga so'radi? Bu yerda buni Ha? puli. 214 so'raman. Telefon nomer? 91lik. Ava. Bu yerda bir 094 jo'ra bor. 45 14. Amanmi bular? Aman deydi. Mana. Ko'raverasizlar, xudo xohlasa. Qiziqqanlar bo'lsa telefonlashaverasizlar. Ha? 14 600 nasib etsin. Zo'r qo'shiray qachar ekan. 14 600 sizlar ham buyursin. Mana. Bugun 2 avgust haftani yakshanba kuni. Har yakshanba kuni Urganch G'aybu mol bozori bo'ladi. Bemalol ko'raverasizlar. Ketdi ham 8700. Haydang buni, haydang. 88 dan оптом savdo bo'ldimi? Necha mol sotdingiz? 8 million 800 dan 1, 2, 3. Qaysi uchisi yana? Bunda. Uchisi. Birlik, 1 va 5lik variant. Yana qo'shiray vajlar. 8 million 800 dan ketdi. Janavorlar. Xayrni ko'rsa olgan ham sotgan ham. Molni savdosi bir. Bu yerda savdo pishadi. Ey bir 100 so'ma sotinman sizni deb turibman. To'g'ri tushuning. 12 200. Bu da necha so'raydi og'amiz? Sot. 700. Xudodan chiqsin. 12 300 bo'lmay turibdi deydi. Janivor. Qo'shilayver ekan lekin. Falonni 11 dan. Falonni 11 dan. Seylagani. Seylani, yine işte shunday qo'yadi. Seylani 11 dan. Seylagani Yine bunu seylani yine ikkisidan 13. 13. Ayt. Seylani olaversin. Yana qaytiradigan yeri bormi? Yo'q, hey, yo'q, o'zi qaytib keldi o'zi. Qaytib sho'ra keldi. Bularni halangiz 11 dan al. Yeb ichari sog'lig'ina garantiya. Sen yine mashina turibdi. Ayting nomer, telefon nomer. Yine. Nomeringizni ayting. Ey ben kallamda durmaydi nomer. Yaxshi, savdolar az bo'laversin og'a. Mana. Ben kallamda Bo'ylari 1.15 dan kam emas. Janavorlar savdolari bo'laversin. Yaxshi. Necha bo'ldi? 22,5 bo'ldi. Ikkisi 22,5 unozirlar. Chu janavar. 22,5 deydi, 11 million 250 dan tushadi. Bo'yi 1.15. 11 250 dan? Ava. Yaxshi olibdi lekin. Zo'r. Mana. Sizlar ham buyursin. Mol ko'p bugun. Otabek ancha so'm aytib tursiz. Bormi budjetnilari? Qo'chqor baqa mol bormi? 8,5 o'yna. Buning 8,5. Bu bir iki, bu 6,5 bo'lacak. Ben kim emas. 6,5. Mana 8,5. Mana 9,5. Ava. Mana 9 million 800. Kelishib berasiz. Mana 11 million o'yna. Yeb ichari sog'liqqa garantiya. Yeb ichadi bir hafta. Ava. Telefon nomeri 99 Ava. 160 69 79 tabi yo'qdi. Otabek yo'qdim. Bu ikkichami bu? Qachon qachon? Qachon? Mana. Bir hafta pisatdi. Otabek aka, videolarni shuni ayting. Videolarga gap yo'q uka. Uydan maktabda shunaqanlar. Biza yana video chiqaramiz. Sen pedang deb uka. Ma'lum maslahati bormi videoni? Ha? Ma'lum O'ta maslahat. pedasi ko'p. Ana. Rossiyadan ham qiziqtirib olibdilar. Ana. Xudo xolasa xato kamchiligingiz bo'lsa ayting shu yerda. Gap yo'q uka, gap yo'q. Ishing Bu reklama uchun emas, ko'ring. Rahmat. To'g'rimiz shu yerini. Rahmat. Mana. Bo'ylari 1.10 yaqin, 1.10 ashani atrofida, to'g'rimi? Yo'q, rahmat. Pedang deb uka. Necha oylik bular? Bu aylig'ini men bilmayman, odamman. Ana. Aylig'ini bilmayman. Zo'r dehqondan borib olasiz. Pisat yalasan. To'g'ri. Pisatli Ketan bor yana o'zi qo'shib beradi. bo'ldi. Mollarimiz Gap yo'q, rahmat. yaxshi. Sog' bo'l. Yaxshi, yaxshi. So'm ekan bu nazillarga 15 dan aytilishi bozor necha so'rab turibdi? Ha? Va 13 belki 12 300 arkini 1.15 dan ziyod bo'yi. Yeb ichari sog'lig'ini garantiya. Telefon nomer. Avon. Aha. Yana. Pisandli berasiz. Yaxshi. Pishadir. Beydam. Yaxshimisiz? Necha bo'ldi? Doy bering buni bajamasangiz. Necha? Ona baja kelmasmi? Baja ko'pida ona. Necha berjaksiz ag'a? Buni o'rni ostiga kelamiz. O'rni ostiga kelishamiz. Ondan sonra berishim. Qaysi biri bu mu? Shu dama 1 million qoladi. Oho. Hava yo'qsa berib bo'lmaydi. Yo'qsa berib bo'lmaydi. 1 million qolsa berasizmi? Bulashgan yetmaydi 1 million qolmasa. Ana. Ikki molda 5. Savdolaringiz bo'lsin. Ikki molda. Boshqa nima deymiz? So'm bu kalakuvach. Kelak 15 ay tamam. 15 aytilib turibdi. Bozor necha so'radi? 12, 12 yarim. Shuni olsa berasizlar. Bo'yi 1.20. Telefon nomer. Yeb ichariga garantiyasi. Chaynab turibdi-ku bu. Ava. Kalak qora. Ha? 93 280 Ava. 97 20. Bitarnam aytib o'tinglar buni. 13 ga qo'shib beraman. 10 o'sha qo'shsa beriladi. Mayli qo'jagali. 10 oylik g'ojak. Chu. Orqa keng sig'ir ataman desa bo'ladi vajini. Janavor. Telefonlashaver, adres dedi. Yangi bozor edi. Xudo xolasa, keng vaj ekan, kalaki molatki demak. Ey bechora sog'lig'ini qaratadi. Assalomu alaykum. Sig'ir demak, ay. Vag'on bu. Necha so'm bu? So'rab turibmisiz? 12,5 bo'lsa beraman dedi. Yana. Bozor necha so'radi buni? Bozor og'am so'rab turibdi 12 200 yana 300 so'm sotib turibdi. 300 so'm. Shu yerda sotasiz buni? Pulni bering deb turibman. Bir xalta unni pulni. Ayting telefon nomeringizni. 88 515 27 90. 12,5 bo'lsa berib berasiz. 12 bu odamga bermayacakman. Sig'ir etki deyman janob. Yana. Mingni ko'rib birini olaverasizlar bu yerda. Unozin ko'p. Yana bu mol ko'p bugun. Bu necha so'm ekan? Ha? 12 so'm bo'lsa beraman. 12 so'm bo'lsa beraman. Ayting nomer. 70lik 063 03 03. Yana. Buni ham bo'yi 1.15. Yeb ichari sog'lig'ini garantiya qil. 100%. 11? Ne 14 baqa aytdik. Ova. Bozor necha so'radi? Bozor 10, 10 yarim so'rabdi. Shuni olsa berasan. Ayt nomeringni. 7 Ova. 790 Aha. 58 55. 1.15 yaqin bo'yini, oyoq qo'li uzun, kelishgan vaj, yeb ichari sog'lig'ini garantiya. Yana. Hamma joy pisandli deydi. Adres Ko'chko'pir. O'shepir. Ağa ben doğru doğru aytdim. Ben yazdım yine aytaversin. Ben satınmam bana. Dangal uradi qo'yadi. 100 so'm qaytasanmi? Ağa o'zim ben aytdim bana. Bir guring. Sotasam shu yarim ol. Ana ketdi. Yo'q ben beraman. Sen izimdan Necha yarim? Alibek 10,5 beraverdi. Telefonu batırmanglar endi buna. Molim bor. Shu. Mala javob. Alibek, men keldim oyoq izim yarashdi o'xshaydi, ha? Satib Ana. Savdosi pishdi, Xorazm bo'ylabda ko'raverasizlar. Ikkinchi kanalimizda. Biz qachonlarni? Necha bo'ldi? 18 20. Kelish necha so'rab tutdi bozor? Ha? Buni necha so'radi? 31 so'rab tutdi. Shundan olsa berasiz. Ayting nomer. Shu yerda sotaman. Savdolar bo'laversin. Savdo pishadir bu. So'raganda beravering deb turibman. So'raganda. Necha? Qaytib beraman. Necha ol? So'ragancha? Va? Buni yuzini ber turibdi. Shu so'raganda beraver deb turibman. Ben 5-6 marta so'rab keldim. Hurmat etacak qo'yib turibman, to'g'risi. Bo'lmasa dedim beradi. 11 million 200 olsa bersak. Ana. Haydang molni. Shu. Haydang, haydang. Necha oldi shunda? Aytmayman. 11 million 200 mi? Aysanang, haydang. Algan ham sotgan ham xayrini ko'rsin. Molni tushirtib mana. Hayni ko'ring. 1.15 yaqin bo'yi. Shu. Masalan bu darvozani ko'ringlar sifatini. Ina darvoza. Xudo xohlasa shu Xivani asl ustalaridan tushir, xudo shukr, yaxshisini tushir va sifatli bo'lsin deganlar uchun biza shu Xivada yana sanoqli ustalardan birisi yana otadan bola o'tib kelayotirgan Ko'palbek ustaning ishini ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin obunachilar. Sifatli darvozalar, temir eshiklarni yasaydi. O'zlarimizni elatam olib borib qurgan, ancha munchadan bora yana yaxshi ulkan tajribasi bor, zo'r vaj boradi ish qilib. Bu ustani o'zim ham tavsiya etib o'taman. Bemalol ko'raverasizlar, xudo xohlasa yana plastik ramlar ham yasaydi. Obunachilar, sifatli va garantiyali vaj olaman desangizda, bemalol shu ekrandagi telefonlarga chiqaverasizlar. Hozir qo'ldan kelgancha obzor etib o'tamiz. Vajlarni yana Xivani o'zini ham zakazlari shular hozir ko'rishingiz mumkin. Hozir o'zi aytib o'tadi. Video davomida Ko'palbekni. Avvalambor assalomu alaykum deyman. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari. Xudo xohlasa bu videoni oxirigacha kuzatinglar. Bugun biza Xiva G'o'yk mahallasindamiz. Xudo xohlasa sizlarga temir darvozalarni, plastik ramlarni bir qo'l yasaydi yana Ko'palbek ustani ishlarini ko'rsatamiz. Ustani podдержка etib, bir-bir layklarni bosib, yana temir darvoza, temir eshiklarni izlab yurganlar, plastik ramlarni izlab yurganlar, yana yaxshi niyat etib qo'yaman deb yurganlar, bemalol ekrandagi telefon nomerlariga chiqaverasizlar. Ko'palbek, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Ishi mikrofonda qali. Ammo birinchi sifatda qo'yibdi. To'g'rimi? Harmanglarsa sezonda. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa yana zakaz eshiklarimiz, aynalarimiz bitdi. Bir qator tanishtirib beramiz. Neni zakasi bu? Ukangiz kelib Xivada. Avang, bir darvoza, ikki Avang. darvoza Xiva sayati ustanovka qilamiz. Xivani o'zini zakaz olish ansat emas lekin. Avang. Ponni chana qaytib ishlangan ku bay. Ava, channizi dobolli bo'lib ishlandi. Avang. Ko'cha tarafi 10 cm chiqib turadi. O'zidan chiqqan bay. Avang, o'zidan 1.3lik listdan, qalin listdan ishlab berdik. Obunachilar, o'zidan chiqqan ko'rib o'tinglar, yana как положено ishlangan. Bellar ham yana stanokda bukilingan channizdan ishladik. Stanokda bukilgan. Avang. 7 cmlik channiz, listlarimiz shunga ustanovka qilingan. Ava. Qullaplari 3 dan qo'yilgan, podshipniklar rossiyskiy 3 dan qullablar yana. Arka taraflari alikafon. Alikafon, arka taraflar. 3 qat rezinka bu, xudo shukr. 1 1 2 3 qat rezinka. 3 qat rezinka yana. Oldi tarafdan. Ne mer berilgan bo'lsa berilgan. Ava. Teylari yana Teylari darvozani profili darvozadan keyin. 2,5lik profil qo'yilgan. Zamok joylaringda qo'yiladi, istiroq. Ava. Ochib beklanishini. Voy voy, qo'l uzun-da ku bu. Zamoklarni aqida ahamiyat etinglar, Frida zamok ekan. Frida original zamok. Original bu, 5 kilitli. Eng Eng zo'r zamok shu. Mana qarang. Aynan listar ham 2 qat steklopaket aynan listar. Aynan listar ham 2 qat steklopaket bo'ladi. Podshipnik qullab 3 dan. Ava, qullablari. Yana nur eshiklarida bizning brendi bor, aynan ko'rishingiz mumkin. O'zini brendi bilan aynan chiqarib boshladi. Buni hamma 4 litr, hamma 5 litr sepgan vaqtda necha litr kraska ketdi? 10 litr kraska sepganmiz. Bu ukamiz aldamaydi, men bilaman. Og'a, taxminan uring, nechun bunday chiqdi bu desam, 10 litr kraska sepdim dedi bunga dedi. Laklar ham, ayalman, gruntopkalar ham hammasi ayalma ishlangan narsa. Hamma narsa. Hammasi qalin profillari. Eng pulidan ham pulini necha so'mdan qo'yib berasiz shu? Buni boshlanishi 1 milliondan boshlanadi. Buni klientimizga 1 350 000 so'mdan ishlab beramiz. 1 350 000 so'mdan. 1 350 dan getdi obunachilar, xudo xohlasa. Siz obunachilaringizga bir sketcha etib narx beramiz. Sketchasi bo'ladi, to'g'rimi? Ina. Xudo xohlasa obunachilar ko'rishingiz mumkin. Bu aynali darvozasi, bu yashidon o'yna bu. Yashidi o'yna. Ava, chetlari yoqti tushib tursin dedi. Dalanın to'rinda aynasi yo'q ekan. Keyin bu anda garajini ishlab qo'yamiz. Garajini. Ava. Bu darvozamiz razmeri eni 3 metr. Ava. Eni 3 metr, balandligi 280. Ulluroq mashina kiritaman dedi. Hayron qolib turibman-da, bu kraskasi urasan shu bilinib turibdi-da, quyuqligi. Dim. Ma shumcha bo'lmagan bu. Shumcha bo'lmagan. Ava, garaji orqasi alikafon yana, telar shiyullar, 8lik shiyullar. Profillarning ichidan stekla solib ishlaymiz. Ponni. Ava, ko'rishdan. Ichida yana bu stekla, xolasa mashina shumcha. Xolasa shumcha. Aynan. Buni necha so'mdan yasab berdingiz bu variantni? Buni 1 250 000 dan ishlab berdik. Shumkasini. Shumkasini. Shumkali 1 300 000 dan ketadi. Ava, Bizlar obunachilar. Ava, sizning obunachilarimiz 1 300 000, bu 1 200 000 dan qo'yib beramiz. Necha yil garantiyasi bor Ko'palbek? 5 yildan 10 yilgacha. 5 yildan 10 yil oladi. A shunda tuzatilsa 10 yil bo'ladimi? Ava, 10 yil garantiya. 10 yil garantiyasi bor ekan obunachilar. Yana podshipnik qullab Qullablar, yana buni chetlari ham yana profil ishlangan. Profil. Ugonnik ishlanmagan. Ugonnik baribir ob'em ulli bo'lgani hisobidan birilib turadi-da. Birlabay. Ha, profil yana ishlanishlarni ko'rsatish. 3 qullab yana podshipnik qullabdan. Bu ham qaytib ishlangan. Mahkam yana obunachilar. O'zidan chiqqan bir stikni bilmaysizlar. Yechirinde stik yo'q menimcha. Ava. Frida zamok. Frida zamok. 1 250 000 dan ketdi. 1 200 000 dan. 200 danmi? Tamam. Bizani obunachilar. Tamam. Bu listlar ham listi 1.3 ku. Tamam. Bu naloshlik ham 1.3'likdan. Naloshlik ham 1.3, ha. Tamam, stanokda bitib turibdi. Xolan necha yo'kadan bosib berasiz? Tamam, xolasa sari. Nur eshiklari xudo xolasa sizlarga yangilik yaratib boraveradi. Telarida yog'ish durmaydi, ang biri. Yo'q, Umuman. yog'ish turmaydi, garantiya. Umuman. Yana ustaxona bu yoqda, to'g'rimi? Tamam. Ustaxona ham ko'rishingiz mumkin, shu yerda yasaladi. Tamam, kapini ham obzor etib beraman. Yana bu kapin. Bedan bor. Tamam, bu zakazimiz Hava. Nerniki bu? Gullan ustanovka bo'ladi. Hava. Gullan eshim jarani. Aha. Mamina shu yana 1 300 000 so'mlikda ishlangan. 1 300 000 dan. Tamam, arkalar alikafon, Arkalari 3 qat rezin keyna. 3 qat rezinkadan obunachilar ko'rishingiz mumkin. Как положено ishlangan gullan bu. Tamam, gullangan. Bu ham full variantimi? Bu ham fulli, ama shumchalari bo'lgan. Polni shumka bu. Yana dugalar ham. Analistlari 2 qat steklopaket. Yana. Bizada xudo shukr, misol boshlanishi 1 milliondan 4 million atışa bor kvadrati. Kvadrat. Buna bunday ko'rib turganingizdek, bu o'nlik eshik bu. Qalini 11 santiga chiqadi. 11 sant ha. Tamam, qalinlik eshik. Zakaz bormi? Bu zakaz, bu mangita ustanovka bo'ladi. Mangita ustanovka. Buni necha so'mdan sotib berdingiz balkini? Buni 1 300 000 ishlab berdik. 1 300 000. Tamam. Profillarni ko'rishingiz mumkin. Profillar dehqonchilik eng qalinlaridan. Tamam, eng qalini qora profildan. Eng qaradan zangamaydi shu. Yana analistlari, yana steklopaket. Yana oynali ishlari qat steklopaket germetik urilgan, idallamaydi. Salingan ama. Ish yerda ketib turibdi hammasi. Bemalol ko'raverasizlar. Shunday deb yasataman desangiz, hozir plastik ramlar ham ko'rsatamiz. To'g'rimi? Zakazni beraveradilar. Tamam. Obunachilar eng tajribadan o'tgan ajlab olib edi. Tamam. Bizlar to'g'risi quvondik ha. Xudo shukr. Hava. Yaxshi vaj ishlaymiz. Yaxshi vajang. Quvondik ha dedi. Quvondik ha qarindosh bor-ku. Yana. Yaxshi vaj ishlaymiz. Hava. Arzonroq to'g'risi u aralashganing yetmaydi, tamam. To'g'ri lekin. Shunday. Qalinligi 7 minglik. To'g'ri gap shu aralashganga yetmaydi arzonach. Tamam. Misol Ertang bir kun dilaga eshitish kerak. razistasi 100 ming so'm, 150 ming so'm kvadratida bo'lib turibdi misol. Aha. Bular 7 minglik aqua ichki tashqi, Ova. zолотой dub. Setkalari ichida 850 ming so'mdan. Patagonnikdan. Patagonik ozgina o'zini pulini berib qo'yadi, ustanovkasi. Bir plan bo'lsa patagonnik ham bor. Tamam. Yana. Setkalar bular ichki tashqi. Ichki tashqi. Mokriy bular. Mokri. Alyuks rang. Yana. Analistlari pepinli karalis. Qaralisang, bular qo'shilsa kerakmi? Ava, bunga qo'shiladi. Kvadratini bir 50 ming so'mdan qo'shiladi. 50 ming so'mdan shunday aynan o'zini. Xudo xolasa. Oxiri necha so'mdan ketadi? Oqlarniki 700 ming so'mligi bor, 750 ligi bor. Hava. Keyin ichki tashqi mokriylarniki Ava. 800 ming so'mligi bor, 850 ming so'mligi bor. 800 ming so'm, 850 ming so'm. Ava. Ana ikki anam mokriy, ikki anam zолотой deb bo'ladigan bo'lsa, Ava. ularniki 950 ming so'mligi bor, 1 millionligi bor. 1 millionlik. Endi variant ko'p. Bular ancha yil garantiya bor. Bulara 10 yil garantiya. 10 yil garantiyasi bor yana. Va mazza zakaz haqi bular. Ava, zakaz. Yana zakaz no'z o'tadi. Obunachilar, garantiya hamma vaji bor. Baynalarimiz sotiladi, zakazga ishlab beraveramiz. Agar razmerlar to'g'ri keladigan bo'lsa, Ava. razmeri 1.20 ga 1.50 lik. Bu yerda bir 15 tane aynamiz qoldi. Ko'proq edi bulardan sotildi. Sotiladi. Ana kime kerak bo'lsa, olib borib ustanovka etib beramiz. Olib borib ustanovkasi bor, kelishtirib beradi yana. Ava, sifatlari narsa kerak Buni bo'lsa. arkasına qaranglar. Bu ishida bir darvoza bor dedingiz. Ava, Bir klient buni zakaz berdi dedingiz. ava. To'g'rimi? Ishimi shu menimcha? Ava, shu darvoza. Eng full atib yasagan ekan buni. Ava, daraklisa ishlangan, listlari Daraklisa. 1.6lik, Hava. Frida zamok, teylar shiviller, ayna listlari 2 qat, qullaplari yana. Yuqorilar lozim. Ne qo'ying, oxiri. Figuralar berilgan ku bular. Ava. Endi mana kvadrati Hava. bizni 2 millionni olib qo'yadik. Hava. 2 milliondan. Mana qaranglar sizlar. Og'ir teylari shiviller, hamma joyi yana steklovatlar chiqib turibdi. Yana. Mana qaranglar, shirpib yopishib turibdi. Bu klient yana 1 800 000 dan olib borib. pul topolmaydi dedi, shu topolmay qolgan, hammada bo'ladi usulicha. Ava. Lekin fuli razmerini yana bir qator ayting buni. 240 ga 260. 240 ga? 240, baland 260. Yana. Eng fuli darakli, sina suv durmaydigan, eng qalin buni. List qalinlikmi? Ay? List qalin ama Necha? 1.6lik listdan ishlangan. 1.6lik list obunachilar, ya'ni 1.2lik emas bu. Dugalar ham yana boshqacha chiqqan. Frida zamok, как положено, na mer berilgan bo'lsa berilgan bunga. Ava, garantiya. Yana podshipnik kullab emas. Ichkaridan eshik bor dedingizmi? Ichanda sotiladigan eshiklar bor yana. Tayyor, ay. Ava. Yana. Albatta uyina girdik. Bu yerda endi Bular Bir bir zakaz. Urganch yurak banisi yana ustanovka bo'ladi. Urganch zakaz. Ava, bu Yurak ikkisi banisi. sotiladi. Ah, bu 3 sotiladi, ay. Ava. Mana bu eshigimizning qalinligi 7 santilik eshik. 7, Xudo shukr. Ava. Ichida 3 qat vaji bor, shumkasi, steklovata, Hava. penoplasti bor. Hava. Orqalari yana konturli rezinkadan bo'lgan, ishlangan. Uch qator. 3 qator rezinka. Yana teglari shivilli, Tamam. yana stiklovatlar chiqib turibdi. Zamoklari zubr zamok, 5 Tamam. yildi. Aha. Beklentin görüşün. Voy voy voy, og'ir bu. Buni kvadratini 1 750 000 so'm olib qo'yibmiz. Tamam. Tamam. Bularnikina high-tech dizaynda. Haydi ekan. Buni razmeri 150 250, shu durishini 7 million so'm mana bahasi. 7 million so'm. Ava, kvadrati 1 500 000 so'm. 1 500 000 so'm. Tamam. High-techni fulli bang. Ava, high-techni puli, zamoklari so'rashilib, Yana. orqasi alikafon, Teglari yana qalin profil yana. Darvozani profilidan. Darvozakini. И уже qalin vajdan. 7 million so'm bo'jakimi? Ava, Ya bormi ustida salgan zo'r. Gelişip beramiz. Gelişinadi. Ava. Bamina şu bahadan arı kalından işlengen Tamam. 7 santilik. 7 santim. Bular satiladi on razmeri to'g'ri kelsa Aytmang bu razmerini. Buni razmeri 1.40 250lik. Berkini kincha dedi. 1.50 250. Ena. To'g'ri kelsa ikkita berasizlar. Bam shunday. Ustanovka ham bormi ichida? Avan ustanovka. Hava. Buni durishi 7,5 million so'mdan chiqadi. 7,5 million. Hava. Lekin fuli bu. Eng yaxshisi hava. Naukraska urilgan bunga. JK2 Gravatex ham sepilingan buni. Yo'q, Sentami bu? Hava Daiwa bilan aralash. Senta. Senta gibrid bu. Hava. Ko'p turadi, gibrid deydi bu. Senta misol darvozani umrini uzaytirib beradi. Hava. Senta. Lekin Black bermaydi. Matviy bo'lib turadi. Ana Daiwa bilan aralashtirib ishlasak, Zo'r chiqadi. Effekt. Yaldiraydi hava. Yaldiraydi yana. Obunachilar ko'ringlar, ukamiz yana xudo xolasa Xivani o'zini ham zo'r zakaz qiladi. Elat ham законный zakaz, to'g'rimi? Hava. Hozir ko'rib turgan darvozalaringiz Xivaga olingan, to'g'rimi? Hava. Xivaga zakaz olish qiyin, 99% usta. Garantiya yaratib ishlab beramiz. 100%. Telefon bersinlar misol Hava. bu kaplarimiz yoqmasa kataloglari bor, tashlab beramiz. Kataloglar. Odam yasagan vajni yasaydi, lekin garantiyalatib yasaydi. Garantiyalatib ishlab Vajni beramiz. arzonlatimman deb qo'yibdi-da, ammo o'zi aytib qo'yibdi. I sifatni tushiribman dedi. Hava. Vajni arzonlatdim, sifat tushib boraveradi dedi. Misol Hava. arzon vaj Hava. Yaxshi. sifatli bo'lmaydi. Hava. Sifatli bo'lmaydi. Sifatli vaj arzon bo'lmaydi-ku. Ana shu gapingizga qo'shilishamiz lekin. Xudo xolasa obunachilar. Bo'lmasa ishlab bersak bo'laveradi. 900 ming so'm mana ham ishlasak bo'ladi, 800 ming so'm mana ham ishlasak Bu bo'ladi. yonda bormi buni shu Ko'palbekni Qo'shko'pirda 7-8 yillik klientlari bor. Hava. To'g'rimi? Hava. Kamolamlar bor. Jamolam, Shavkat ham, Qo'shko'pir o'zi- Shixammi yana ko'rdi, aytib beradi ular ham ko'p. Hava. Aytaman desam. Telefon Borib solib- ko'rsalar ham bo'ladi, shu durishda turibdi. Borib ko'rarsizlar. Hava. Ena. Bemalol, ana, garantiya yaratib ishlab beramiz. Kamolam, Jamolam, qo'yganlarni ayting buni 7 yil burun qo'yganlar zangli zangamadi. Yo'q. Jamolamnikini, to'g'rimi? Akmallarni o'yna ish qilib 5 ko'chani o'rniga qurib qo'ydi. Hava. Men to'g'risini ayting. Nasib etsa, vajlari mahkam, ishini ham mahkam bolalar. Hava. Xudo xolasa og'aylar ikkisi yasaydi, bundan ukasi, to'g'rimi? Ena. Shu bola taqlidi ikkisi shu yerda bir qo'l mehnati. Sizlar ham farzandlar shuning yetishga iloyim. Ena yaxshi vaj olaman desangizlar ukamizni qo'rqmayman, o'zim ham Tamam. tavsiya etib o'taman obunachilarni elata qurib qo'yibdi, ko'rishingiz mumkin. To'g'rimi? Hava. Ish vaqtini zakaz buyursalar, misol bir planni Hava 20 kundan 1,5 oygacha bitirib beramiz. Zakaz 20 qadar. kundan. Hava, 20 kundan 1 Lekin oygacha. yaxshi vaj boradi. Hava, sifatli. vaj. Musofirda Bizlar turib misol bolalar ishlatamiz, Hava. ustaqqa bermaymiz. Endi sal pul yetmay qozonishga bo'ladi. Pul yetmasa gelishamiz, gaplashamiz. Misol sharoitini tushirsa, tushuntirsa, Hava. havolashamiz. Hava. Ena, sho'rlardan turib beradigan bolalardan, ham o'zi biladi hamma narsani. Hava, sharoitini To'g'ri. aytsa tushunamiz. Ena. Obunachilar bemalol zakasini beraverasizlar. Yaxshi sizlar ham buyursin deganlar, yaxshi niyat etib bir-bir layklarni bosib qo'yinglar. Ko'palbek aka ishlar omad. Yaxshi. Elning xizmatidan charchamanglar.